Voy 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 voy, bellarim. Yo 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 yo. Barchalaringizga assalomu alaykum. Hozir o'tirib olay deb o'tgan mana. Barchalaringizga assalomu alaykum, bolalar, yaxshimisizlar, zo'rmisizlar? Bugun biz xolos mana shunaqa o'ynar ekanmiz. Tepaligiga chiqib sakrab olib, qanchadir pul ishlab kelishimiz kerak ekan. Hozir o'ynayotganmiz, tekin narsa oldik. O, bizlar mana shumiz shunaqa, yo, o'zimiz chiqishimiz kerak. Hali qanot narsalar ko'rasizlar hali. Menimcha, bu videoni sizga yoqsa, ikkinchi qismini ham anu chiqaraman. Bola, sizlarga yoqsa, aktivni ko'tarasizlar. Anu buni videoni ikkinchi qismini chiqaraman. Ko'ringlar, video yoqadimi sizlarga? Mana avto claim qilib qo'ydik, ozgina pul ishlab tushamiz. Bundoq qo'ysa bo'ladimi? Ha, bo'ldi. Mana shundoq qilar ekanmiz. Videoni bugun to'xtatib to'xtatib uzib uzib olaman deb. Chunki biza kuchayib kuchayib olishimiz kerak edi, keyin sizlarga video olishim kerak. Chunki bolalar, sizlarga bittasini ko'rsataman devdim. Hozirgina o'chib qoldi kamera, mana xuddi shu joyda chiqyapman mana. CapCut yukladim. Endi sizlarga mana shunda montaj qo'yaman. Boyagina videom o'chib qoldi, yana yoqdim, yana o'chirib o'chirib shunaqa kuchayib olamiz video. Yana bittasini ko'rsataman hozir. Biza YouTube'ga hozir ko'rsataman. Mana jonli efir uchun mana вы сможете войти в эфир через 24 soatdan keyin, ertaga efir ochiladi menda. Kanalimda efir qilaman, sizlar qo'llab-quvvatlab tursanglar. Hozircha biz hozir sizlarga salgina kuchayib olib videoni yoqaman deyotdim, o'chib qoldi, yana hozir aytaman. Kutib turinglar, sal kuchayib oling. Bolalar, bolalar, bola, man o'rta chiqib oldim. Mana ko'rsanglar, 4-levelimi, 5-levelimi ana oldim. Qanot mana u yerda bizada bunaqa pet bor, pet shunaqadan dog rare chiqdi. Hozir endi sakraymiz, qancha ishlarkanmiz, ketdi. Let's go, biza 461 dollar ishladik. Wow, judayam zo'r. Nima, birdan qanot sotib olsak bo'ladi, 360 dollarga sotib oldik. Bu yerda yo yo yo, biz hali ikkiga yaqincha hali bizada qancha? 50 kali, 2 kali, biza 40 talini ochib turamiz, ketdi. Давай, давай, ochil, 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 ochil. Yana shu. Bizada 40 ta bormi yana? 150 ta hammasiga ochaylik, yana keyin pul ishlab chiqamiz. Chunki bizada petlar bo'ladi, ko'proq beradi. Wow, cat, de boy. Ketdi bizada. Yon, o, epic. Yana. Oh my God. Legendary midi boyagi? Legendary, legendary midi boyagi? Oh, nechtadan beradi? Ko'ringlarchi, bolalar. Biza bo'ldi, bizani endi to'xtatib bo'lmaydi, bolalar. Endi bizani to'xtatib bo'lmaydi. Ketdi, avto claimni bosib qo'yamiz, chiqishdi. Wow! Bolalar, bo'ldi, bilan to'xtatamiz. Bu yerda free gift deyapti, nima bu? Claim qilamiz, claim qilamiz 5 minutga. Buni ham claim, claim. Bo'ldi. Pet dedi, petlardan nechali X bor? Oh, 40 X'li. Bunday qilib buni voy, qani 40 X'li? Oh, pulimizni qaranglar. 5 minutga demadim o'zi buni, qaranglar-da. Qaysi birini 5 minut dedi? Mana 5 minut deyapti. Cross elf. Biza 40 x'li berdi, bolalar. Tushunyapsizlarmi? Qaranglar, 40 x'li. Oy, блин. Bitta sakring, bitta sakring. 10 ga qilaylik, sakraymiz pulimizni. 10 ga qanaqalar ochamiz ekan? Qanotchalar olamiz, keyin petlar ochamiz, ketdi. Wow, tushimizni. Voy, qotdi deyman. Блин, yana запись o'chib. Nima bo'lyapti? Nimadir не то bosyapmanmi? Ketdi, endi biza yangi qanotcha sotib olamiz. Necha 2 ga, fu, biz olib tashlaymiz. 10 ga, 10 ga olamiz, olamiz. Bizda 42 ga sal pal yetmaydi. Hop, buni ham easy to'playmiz. Bizlar pet ochamiz. 2 dan hozir 4 ta ochamiz, qarab turing, nimalar tushadi. Короче, el tushishi mumkin ekan. Voy, bunday qilmaymiz. 4% yetsa, qaranglar, qaranglar. Voy, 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 4% tush, 4% tush, 4% tush. Nima bu? Yo'q. Umuman musor tushdi. 4% tushsin, iltimos, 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 iltimos. Panda legendar necha foizli? Menimcha u ham oddiygina bo'lsa kerak. Legendar deb qo'yibdi. Hozir ko'ramiz, necha pul. Rabbit full, fulllar tushyapti. Sizlar Rabbitdan necha x'liklarni ko'rib chiqamiz. Lekin 2x dan katta bo'lsa kerak. 20x panda 81. Voy, 81x. Yomon ado bo'ldim. Ado bo'ldim. 81x yaptimi bu? Yo, aldayapti, aldayapti. Oy, Yo-my-yo. Yo, panda 16 foizga tushdi. Equip qilamiz uni. Panda equip qildik. Endi 20x qilamiz, equip. Endi necha qadam beradi? Bo'ldi, qanot qaraydi, anaqa petlar qaraydi. Qayerda edi? Dovdirib qoldim. To'xtanglar, videomni davom tashlab qo'yim. Necha minut bo'pti? Videomda 4 minut bo'pti. Buni tashlasam, menimcha 7 minut bo'ladi. Ya, 7 minut. Qani chiqamiz? Ket qaptilar. Bundoq bo'l avval. Chiqdim. Chiqdim. 90. 183 dollar. Ket qoldi. Pulni qaranglar. Yo, yana kelibdi free gift, free sovg'a. Bo'ldi, ola, alkemabdi. Claim qo'yilgan bo'ldi. 15 ga olib ketdimi? Biz 40 gani boyagi qanotni izi to'plasak kerak, ya. Shunaqa bo'lsa kommentariyga plyus tashlab tashlanglar. Qarang, bizda qanaqa gift. 81 x 40 x 20 x. Bu o'zlari musulmon bular, musullari. Ularga e'tibor bermaysizlar. Dan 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 kutamiz, biz 40 bo'ldi, ishladik 40 gani. 100 ga qilamizmi? Tepasiga chiqaramizmi? Yo'q, yo'q, kelibmiz deyarli. Yo'q, kelmabmiz. Mana yerda hali 8 kilometr, 11 kilometr borishimiz kerak. Qanotimiz chidasa, hozir bittada chiqamiz. Yana sal kuchayib video qilaman, sizlar kutib turinglar. Bolalar, sizlarga hozir pul ishlab oldim. Ko'rishinglar mumkin, bizda 173 ming pul bor, hali qanot olganim yo'q. Biz 42 mingdan hali olmadik. Easy olamiz. 98 mingdan easy olamiz. 325 mingga sal-pal yetmaydi. Qanotimizda qanaqa ko'rishlar? Vau, juda ham chiroyli. Endi biza anaqa ochamiz, ketdi. 50 kali ochamiz. Yo, sal yetmasa ketdi 50 ga 20 ga yig'ib kelaylik. Easy yig'amiz-yu. Shuni yig'amizda 50 kalini ochib ko'ramiz. Qani nima tushar ekan. Easy yig'amiz-ku. Auto clip qo'yib. Vau, bu uchini qaranglar. O'zimizda qaranglar. Vau, vau. Uchni ko'rdinglarmi bu ya? Hoppa, o'ynash qaranglar. Dan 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 dan. Oy, mana bordim. 50 kali ochamiz. Nimalar tushishi mumkin? 3% tushadi. Iltimos, iltimos, iltimos. 3%. 2 20 K. Pul. Oh my god. Tam berdim bo'yinga. Tam berdim, tam berdim. Qala buni olib tashlaymiz. Buni olib tashlaymiz. 15% ga tushdi o'zi ham bo'ldi. Buni equip qilsak bo'ldi. Bunday qilamiz. Yana 50 kani shuni yig'ib kelamiz, yana 50 kali ochamiz. Hoppa. Bizda ham qanot bor, ham bizda 2 kalik, 2000 x kalik bor bizda qapilla. Oh, mana shu yerda o'zi 13 hali qanday. Voy, beli 100 ming 100 ishladi, ay 1 million. Vau, juda ham ya'ni 2 2 2 2 2 2 2 2 2 2. Уже 1 million dollar ishladingmi deyman. Free gift kelmadi ma'lum birorta. Oxirida bunaqa 4% 89 kali qoldi. 89% epic tushar ekan, berar ekan oxirida. Bunaqa narsalar ham qilsak bo'ladimi nima narsalar? Shop deyapti, nima bor shopda? Ha, Robux. Bu yerda nima narsa qilsak, nima qilsak bo'ladi? Qaranglar. Yo, mana free gift ko'radi. Chemadan nima aylantiradi buchi? Yo, pastda nimadir bormidi, bolalar, e'tiboringlar? Yo, nima, hech narsa ko'rmadim-da. Easy, o'zi chiqdik pastga, tepasiga. Oh my God deydi-ku. Oh my God. My easy. My easy. Easy. Vijillab chiqyapmiz o'zi. Vau, juda ham tez chiqdi-ya. Vau, bitta Winston olamiz a. Ham to'siya olamiz. Bu yerda nima poylasak bo'ladimi? Pastga tushamiz. Hozir biz 1 millionni ishlaymiz-da. Boyagilar tirs tirs olib tashlaymiz. Ketdi, qani. Qani, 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 qani. 2 million pul bor bizada. Endi qanotlarni olib tashlaymiz. 325 ga bizga eh 1 million olib tashlaymiz. 30 million. Halicha 30 million. Boyagidek easy g'amiz. Bay easy. 50 kalida ochib tashlaymiz. 4 ta ochamiz. Bo'lsa bo'lsa sizlarga 4% tushirmaguncha ochamiz. 4% tushasan deb. O, yaxshi, ikkali, yaxshi. Yana 15% tushdi, yana 15% tushadimi deyman. Yana shu ko'nglim kelyapti. Aytdim-ku, ko'nglim sezyapti shu 15% tushadi. Yana ozgina sizlarga video qilib biz ham yana maksimal darajada kuchaydik. Kubogimiz 4 ta. 4 marta borib keldim. 44 million pulimiz bor. Qani, keyingi qanotni ochamiz. 30 million. Aha, bizga nima? 72 million. Uni ham hozir easy to'plab tashlaymiz. E, kimmi bu? Teleport. Ah, keyingi dunyo bormi yo? Ko'raylikchi, bolalar bizni chaqiryapti. E. Ketdi nima? Keyingi dunyo. Voy, ikkita kubokka, 20 ta kubokka. Keyingi dunyo. 20 tani to'plab tashlaymiz, a, bola, ketdi. 20 tani to'plab tashlab, pulimni ham juda ko'p. To'xtanglar, 14 milliontaga 50 kalta ochib tashlaylik. Biz yana 3% dan tushirib tashlasak, ketdi. Ehe, musor tushdi 49 foizli. Ehe, bizga mana bu tush, to'xtanglar, biz tushirib bo'lganmiz-da, shunaqami? Ko'ringda. Bizga mana bunaqadan yana ikkita tushaversa, ikkita tushaversa hozir. Narigi dunyoda qilamiz ham keyin ishlarni. Bo'ldi, narigi dunyoda qilamiz, xolos. To'xtab tur, nima deyapti? Shu ikkinchi dunyoga o'taylik, keyin mayli uchinchi dunyoga keyin o'tamiz. Ikkinchi dunyoga avval o'tib olaylik, mayli. Ikkinchi dunyoga o't, o't, yana ikkinchi dunyo. Ketdik. Ha, kamayib qolar ekan u. Hech kim yo'qmi bu dunyoda nima? Ha, bor ekan odam. O'yinni necha kishi o'ynayapman, ko'p ekan. Biza ketdik endi, bolalar. Buni ham bu yerda ham sal kuchayib, sizlarga video qilaman. Xullas, bolalar, borimcha kuchaydim. Bir yarim soat, bir ikki soatdan menimcha o'tiribman. Borimcha kuchaydim. Menimcha bizdan zo'r bo'lmasa kerak. Hozirga petlarimni ko'rsataman. Yig'lab olmasanglar bo'ldi. 1, 2, 3. Oo, ko'rdinglarmi? 2 millionlik, 4 millionlik, 9 millionlik petlarim bor, bola. Biza ikkinchi dunyodamiz. Pulimiz hali 1.86 milliard bo'ldi, hatto 14 milliard bor. Bola, ko'rdinglarmi, qanday kuchayib ketdi? Bolalarga hayronman. 9 million, 4 million, 2 million. Voy, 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 voy. Ya, sumkachani qilib bulutlisini oldim. Necha milliard edi? 98 milliardmi? 285 milliardmidi? Короче, de oldim de, bolalar, ko'rdinglar. Odam bittada kuchaysa bo'lar ekan. U nima deyapti? Bittada kuchaysa bo'lar ekan. Qachon pulni ko'rsataman sizlarga. Tushamiz, a, 285 milliardni uramiz. 250 milliard. O, sumkacham necha milliard turar ekan, ko'rsataman. Yana olamiz hozir. Ketdi, ko'raylikchi. Sumka 85 milliard. Olamiz, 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 oldik. Na, 260 milliard. Halicha yo'q, halicha, halicha yo'q. Hozir olamiz, a. Endi sumkamiz zo'r. Mana bu yerda qara, 450 milliardlik pet bor ekan. Shuni ochib ko'rmoqchiman. Shu uchun 450 milliard yig'amiz hozir. Videomizda qancha minut bo'lib ketdi? Ko'p minut bo'lib ketdik-ku. Videomizda bu yerda 13 minut bo'lsa, voy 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 voy. Bu yerda 13 minut bo'lsa, bu yerda 2 minut. Hozir kutinglar, bola, 40 sekund. Bola, xullas, ko'rgan bo'lsanglar, mana bu yerda biza bunaqa sotib oldik. Mana oxirgi 1 trillionlik mana buni sotib oldik biza. Mana 1 trillionlik. Ani bu videoning ikkinchi qismi chiqadi, chiqishi ham kerak. Endi sizlarga bunaqa epiklarni ko'rsam, 65 millionlik epik bor, Mondok degan. Mana videoning ikkinchi qismi aniq chiqadi, bolalar. Kanalimga obuna, videomga like bosinglar, iltimos. Bolalar, hammaga xayr.